Yur qani. To'g'riga qarab yur qani. Bir normal. Yana bir marta. Davom. Ha. Yur. To'g'ri yur, erkak o'xshab yur. Mana, qara. Mana. Mana, ana shunday yur qani, to'g'ri. Normal yur, mana. Yur qani. Mana normal yursa bo'lar ekan, mana. Erkak o'xshading. Ya, ada, menga серьёзный bo'lish yarashmaydi. Ha, ushla. Nima bu, ada? Eshak nimasi? Nimasi? Oyog'i. Ko'rmisan, лопатка-ku. Birinchi marta ko'ryapsan. Hozir ana shu bilan yer og'darasan. Kim bu? Ibi, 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 ibi. Nogoh ko'ribon ko'chada sharifi haramon. Zo'r narsa ekan, a, папочка? Haqiqatdan ham, bacham, yomon narsa ekanda. Bunda faqat yer og'darsa bo'ladimi yo boshqa ish qilsa ham? Ha? Ha, buni aytyapsanmi? Qo'y uni joyiga, kimdir keldi. Maqsading nima? O'g'lingiz salonimizdan ketgandan beri umuman klient yo'q. Man o'g'lingizni olib ketgani keldim. Hech qayerga bormaydi o'g'lim. O'zi sizlar yonlaringizda borib ana shunday bo'ldi. Stilistlik erkagi kasbi emas. Tushunyapsizmi? Siz olib ketaman deb xayol qilmang. Olib keta olmaysiz mandan. Oyiga 10 ming dollar beraman. $100 kam beribdi-da onang endi.